Assalomu alaykum. Temperamentlar borasidagi videolarimizni davom ettiramiz. Bugungi so'z yuritadigan temperament tipimiz bu xolerik hisoblanadi. Xoleriklar haqida gapiradigan bo'lsak, xoleriklar juda ham hissiyotga beriluvchan, hissiyotlari juda ham tez qo'zg'aladigan, kuchli qo'zg'aladigan tip vakillari hisoblanadi. Asosan ularning hissiyotlari tashqi ifodada ko'rinadi. Jestlar, emotsiyalar, mimikalar juda ham hissiyotga berilib bir nimalarni gapirib berishadi. Mana shu jihatdan ham boshqa temperament vakillariga qaraganda, xoleriklarda hissiyotlar emotsiyaga boylik juda ham kuchli hisoblanadi. Ular juda ham tajang, serjahl, lekin chaqqon, harakatchan tip vakillari hisoblanishadi. Juda ham isterikachi bo'ladi, o'zini tiyib tura olmaydi, lekin juda ham tez qaror chiqaradi. Mana shu o'sha qarori to'g'ri bo'ladimi, noto'g'ri bo'ladimi, lekin fikrlashsiz juda ham tez qaror chiqaradi. Ba'zan ularni o'sha tez qaror chiqarishlari oxir-oqibatda konfliktlarga, nizolarga ham sabab bo'lishi mumkin. Xolerik temperament vakillari liderlikka moyil bo'lmaydi. Sangvinliklarga nisbatan liderlikka moyil bo'lmaydi, lekin o'sha biror bir o'yinni tashkillashtiradigan bo'lsa, o'sha o'yinni oxirigacha borishadi. Liderlikka moyil bo'lmasalarda, o'sha bir ishni boshladimi, oxirigacha davom ettirishga moyil bo'ladi xolerik temperament vakillari. Boshqa temperamentlardan ajralib turadigan xususiyatlari o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek, ularda asosan tashqi ifoda kuchli rol o'ynaydi. Emotsional, jahldor, agressiv yoki har xil turli jestlar, emotsiyalar bilan tashqi ifodasida ko'rinib turadi xoleriklar.